Yana spirtli ichimlik ta'sirida bir inson hayotiga zomin bo'lishdek jirkan jinoyat haqida gapirmoqchimiz. Arzimas sabablarga, jahl otiga minadiganlarga esa ushbu xunuk voqea saboq bo'lishini istardik. Qotillikda ayblangan shaxs qasddan odam o'ldirishdek xato harakat bilan qo'llarini tanishining qoniga beladi. Siz qaytib turibsiz. Men aytdim shunday olishim bilan, erta olishim bilan pichoqni lazmani ko'rib, bu harakatni shunaqa qilish bilan ketib qoldi. Sudlangan shaxs tadbirkor edi. Tanish-bilish, mahalla kuyga yordami tekkan joylari ham bo'lgan. Ammo spirtli ichimlik iste'moli uni jahl jilovida bebosh qilib qo'ygani keltiriladi. Sud materiallarida ma'lum bo'lishicha, sudlangan shaxs voqea sodir bo'lgan kuni sarxush bo'lgan. Qo'shtepa tumanidagi Gulobod ko'chasida joylashgan eski buyumlar qabul qilish do'konida spirtli ichimlik iste'mol qilib o'tirgan vaqtda do'kon oldida turgan mahalladoshini ko'rib qoladi va yana bir mahalladoshining u boshqarayotgan avtomashina mahalla ko'chasida tez harakatlanayotgani haqidagi xabari esiga tushib, uni shu yerdagi oziq-ovqat do'koni ichkarisiga olib kirib, o'zicha tartibga chaqirishni maqsad qiladi. Avtomashina egasi unga mahalla ko'chasida tez harakatlanmagan va bu iddaoni isbotlash talabini qo'yadi. Sudlangan shaxs holatga oydinlik kiritish uchun bu xabarni yetkazgan odamni voqea joyiga chaqiradi. U yetib keladi ham. Uning mahalla ko'chasida tez harakatlanayotgan avtomashina aynan o'sha haydovchi boshqaruvidagi avtomashina, ammo haydovchisi kim ekanini aniq ko'rmaganman degan javobi sudlanuvchini g'azablantiradi. Qo'liga shu yerda bo'lgan oshxona pichog'ini olib, avtomashinani tez haydaganlikda gumon qilgan tanishining bo'yniga tirab, uni o'ldirish bilan tahdid qiladi. Sarxushlik sabab o'zini boshqara olmagan shaxs o'zaro janjal davomida ularni ajratish istagida o'rtaga tushgan uchinchi shaxsga, ya'ni unga xabar yetkazgan mahalladoshiga qo'lidagi pichoq bilan tashlana boshlaydi. Shu joyda oshxona pichog'ini uning ko'krak qafasi chap sohasiga bir marotaba sanchib olib, o'limiga sabab bo'lgan og'ir tan jarohati yetkazadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Bag'dod tuman sudida mazkur jinoyat kodeksining tegishli moddalari tartibida ko'rilib, unga jazo muqarrarligi ta'minlandi. Sudlanuvchi sodir etgan harakatlari uchun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi hamda 112-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topilib, unga ushbu moddalar bilan 16 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish tariqasida jazo tayinlandi. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tash belgilandi. Asossiz xabar ortidagi ushbu jinoyat bitta inson hayotiga nuqta qo'ydi. 3 farzandning boquvchisi esa endi uzoq yillik qamoq jazosiga mahkum. Maqsadimiz esa ogohlik faqat. Bu kun Maftuna Mamasdik va Abdulloh Rashidov, Farg'ona.